Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, yaxshimisizlar? Mana bu yerimizga pol qismimizga Xitoyning keramika granitlaridan terib berganmiz. 30 ga 60. G'isht fasonda terib berdik, chokini bir-biriga mindirib turib ko'rishlar mumkin. Chiroyli fasonda chiqqan bu ham. Bu tomonimiz liniyalari bir xilda chiqqan. Bu tomonimiz zinalarimiz nima deyapti? Burchaklarimiz do'stlar, ko'ringlarchi. Bu tomonimizga ham xuddi shunaqa qilib terib berganmiz. Qirrali qilib chiqarib berganmiz, ko'rishlar mumkin deyman. Mana bitta bahoni berib qo'yasizlar o'zing. Mana do'stlar, ko'rishlar mumkin bahoni. Nalari bu. Chiqish eshik. Bu tomonga ham xuddi shunaqa qilib chokini mindirib terib berganmiz.